Robin Hood sindromi. 1968-yilda fransuz nevrologlari Lassen va Ralvolge tomonidan bu tasvirlangan. Bunda nima bo'ladi? Bunda asosan giperventilyasiya natijasida kelib chiqadigan gipokapniya va giperaksiya paytida qon tomirlarining torayishi, asosan bosh miyada ishemiya bo'lgan sohada qon tomirlar organizmning boshqa joylarida ham sodir bo'ladi. Bundan tashqari va yana bir holatlar bo'ladiki, mana qon tomirda qisqartiruvchi preparatlarimiz mavjud. O'sha qilingan paytida ham bu holatlar kuzatilish ehtimoli bor. Natijada bosh miyaning normal qon ta'minoti bo'lgan joylardan ishemik sohaga oqib o'tadi va bosh miyaning qonga nochor kambag'al, ya'ni ishemik joyida kambag'al bo'lib qolgan joyda qon aylanishning qon bilan boy bo'lgan joyidan ishemik joyiga o'tishi hisoblanadi. Bu hodisa boylarning o'g'irlangan narsalarini kambag'allarga bergan afsonaviy qochoq nomi bilan atalgan. E'tiboringiz uchun rahmat.